Rahmat akala. Rahmat opa, to'g'ri. Ey, baqa ko'p. Gapiryapsan-ku? Uni ayni. Rahmat aka. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Umid qilamanki, o'tganga qilgan prankimiz sizlarga juda ham yoqdi, manzur keldi degan umiddaman. Albatta, like bosgan, podpiska bosgan, bizni qo'llab-quvvatlaganingizga o'zimni kattakon minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Xullas, bugungi prankimiz boshqacha bo'ladi. Hech qanaqa mashhur insonlar bilan emas, oddiy Farg'ona shahrini aholisi bilan, oddiy odamlar bilan prank qilamiz. Buni prank ham deb bo'lmaydi, endi imkoniyat cheklangan, ya'ni soqov insonlarga bizni Farg'ona shahrimiz insonlari qanaqa qanchalik darajada yordam berishadi, shuni bilib olamiz. Ketdik azizlar. Qanday tushuntiraman endi? Bu tomondada matdan chiqasiz, keyin baqa yurasiz ozgina. Chapda. Rahmat. Rahmat ko'rdik. Mana shunday san ekan. Mana shu to'g'riga borasiz, to'g'riga, to'g'riga. Kimni o'nga burib to'g'riga chiqsangiz, xullas tojmaq. Rahmat aka. Rahmat aka. Tajmahal qayerda? Hindistonda. Biz yaqinda kelganimizni bilmaymiz. Farg'onani bilmaymiz jang kerak. Bo'ldi akalar, rahmat bo'lsin. Tajmahal. Netamni aylanib chiqarsang, mo tomonda. Rahmat akala. Aşağıda, aşağıda. Rahmat aka.
Tojmahal. Tojmahal. Bu tomondan. Bu tomondan. To'g'riga chiqsangiz Tojmahal. Qartamdan chiqsangiz to'g'ri Tojmahal. Tojmahal. Yo'l yo'l nariga yotasiz. Rahmat akala. Martdan to'g'ri yurasiz. Keyin yo'ldan o'tasiz, mashina yo'lda. Keyin o'sha yerda bitta katta joy bor, qadimoq. Martdan yurib, yo'ldan o'tasiz. Yuburilmaysiz, to'g'ri yurasiz. Rahmat opa, to'g'ri. Rahmat aka. Tarol uchmayaptimi? Tojmahal qatta deyapsizmi? Tojmahalda asfaltda mashinadan chiqasiz, asfaltda o'tirishda yursiz. Burula. Bo'ldi, rahmat katta aka. Hatta deyapti. Aka yuring. Ana. Yuring, yuring, yuring. Tojmahal mana. Hop, danni hatta to'g'riga chiqsangiz. Uni svetofor beryapsiz. Svetofor beryapsiz. Ishga chiqsangiz, o'ng qo'l yursiz, to'g'ri yursiz. Uni ayni. Rahmat aka. Shunda borib, mana yoqqa burilasiz-da, mana shu yo'ldan o'ta svetoforlar, deb burilasiz, deb o'zim aytdim, bo'tsa svetofor keladi. Mana shundan deb burilib ketaverasiz. Bitta traktor bo'ladi. Ha, mana aytdim, siz ham bo'laverasiz. Rahmat aka. Borasinda chiqib turib, bunday buriladi. O'sh tomonda. To'g'ri yursin, bunday chiqasiz. To'g'ri yurasiz, bunday yurasiz. Yo'llarda. Rahmat aka. Ey, baqa aka. Gapiryapsizmi? Hozir bo'ldi. Qanaqa hozir? Hop, qarama. Tojmahalmi? To'g'riga borasiz. Yuring. Yuring, yuring. Rahmat akala, topdik. Yaxshi. Tojmahal. Mashinada yurasiz-da, keyin o'nga borasiz. O'nga. O'nga mindi yurasiz, o'nga borasiz bo'ldi. Rahmat.
Qadrli YouTube tomoshabinlari, bugungi videomiz sizga juda ham yoqdi degan umiddaman. Agar sizga videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiskani ayamasdan bosib tashlanglar. Keyingi videomizga TikToker Niginani prank qiling deganlar bo'lsa, video ostiga like bosing. Agar 1000 ta like yig'ilsa, Niginani keyingi safargi videomizda prank qilamiz azizlar. Ko'rishguncha.